Dunyo bir soatlik umr, so'ngida qazilgaydir qabr. Oxirat uchun na savob, na gunoh, qildik pishrotimiz uchun hozir. Asrimiz zamoni shafqatsiz keldi, zino har tarafga yoyilib ketdi. Qimor, sudxo'rlik cho'qqiga yetdi. Nafs uchun na yo'qsa o'ziga qul etdi. Na erkak o'zga ayol o'zganikidir, na ayol iffatin saqlar uchun er. Bahshida zin ahdidan buzilib ketdi, nikoni nafsining shimorin etdi. Dunyo bir soatlik umr, so'ngida qazilgaydir qabr. Oxirat uchun na savob, na gunoh, qildik bisotimiz uchun hozir. Dunyo bir soatlik umr, so'ngida qazilgaydir qabr. Oxirat uchun na savob, na gunoh, qildik bisotimiz uchun hozir. Dunyo bir soatlik umr, so'ngida qazilgaydir qabr. Oxirat uchun na savob, na gunoh, qildik bisotimiz uchun hozir. Boylar haddidan oshgani oshdi, kambag'alning haqqin halqumi tortdi. Na yaxshilik ustiga jimlik hukmron, ko'rolmay ot haydab yomonlik ketdi. Boylik ko'rpaydi, qanotlik kamaydi. Hamma dunyoga hukmronman deb o'ylaydi. Imkoni yetgancha qadari emas, imkoni kam ortig'iga talpinib yashaydi. Dunyo bir soatlik umr, so'ngida qazilgaydir qabr. Oxirat uchun na savob, na gunoh, qildik bisotimiz uchun hozir. Dunyo bir soatlik umr, so'ngida qazilgaydir qabr. Oxirat uchun na savob, na gunoh, qildik bisotimiz uchun hozir. Dunyo bir soatlik umr, so'ngida qazilgaydir qabr. Oxirat uchun na savob, na gunoh, qildik bisotimiz uchun hozir. Ya, yo'q emas, bordir xolis insonlar, pok niyat qalbli qo'li ochiqlar, to'g'rilik sharafin sharaf qilganlar, iymoning lazzatin totib ko'rganlar. Dunyo bir soatlik umr, so'ngida qazilgaydir qabr. Oxirat uchun na savob, na gunoh, qildik bishotimiz uchun hozir.